Nega mijozlar aynan White House brendini tanlashi kerak? Keling, buni barcha sabablarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Birinchi sabab: White House brendi 2007-yildan buyon mehmonxona mebellari yo'nalishida ishlab kelmoqda. 17 yillik tajribasi orqali har bir mijozga sifatli va ishonchli mahsulot taqdim eta oladi. Ikkinchi sabab, shuningdek, White House brendi narx jihatidan qulay, lekin sifati bilan yuqori darajadagi tanlovlarni mijozlarga taqdim eta oladi. Uchinchi sabab, Arka Mebeldagi White House showroomiga tashrif buyursangiz, nafaqat mehmonxona mebellarini, balki yotoqxona to'plamlari, yumshoq mebellar, stol, stullar va binolar kabi keng tanlovga ega turli xil mebellarni bir joydan topa olasiz. To'rtinchi sabab, eng muhimi, White House'dan har bir mebel mexanizmlariga 3 yilgacha kafolat beriladi. Bu sizga tinchlikni, bizga esa sizning ishonchingizni taqdim etadi. Arka Mebel uchun har bir mijoz qadrli va bu yerdagi brendlar ham White House kabi chegirmalarni tez-tez taklif etib turishadi. Mana, barcha sabablarini ham bilib oldingiz. Endi White House brendiga tashrif buyuring va uyingizni ushbu brend mebellari bilan to'ldiring.